Mana akalar, Farg'ona viloyati Toshloq tumani Arabmazor mahallasidan mol oluvdik. Davlat Dangaldan molni ahvoli chatoq. 3 kun bo'lyapti, mana mol turgani yo'q, yotibdi o'rnidan. Bu to'g'risi hidlanib boryapti. Hamsoyalar ham gapiryapti. Odamni bunday kuydirish kerak emas. Mana akalar, ko'rib qolinglar. Sizlar ham tushib qolmanglar. 3-kun mol ahvoli og'ir mana. Mana shu sigirimiz aka. Egasi ana boraman, mana boraman deb haligacha kelgani yo'q. Odamni bunday kuydirish kerak emas. 47 million 500 ga olingan sigirimiz shu. Akalar qaranglar, kuyib qolmanglar sizlar ham. Ehtiyot bo'lib, o'zi hidlanishni boshladi. Mol tirik, o'rnidan tura olgani yo'q, ijtimoiy yegan yo'q 3-kunni o'zi bugun. Bir sutka yo'lda yurgan. Bu balachasiga ham o'tgan o'zi.